kitob zamonlar dengizida sayohat qilayotgan va o'zining qimmatbaho yukini avlodlardan avlodlarga tashiyotgan hikmat kemasidir. Dunyodagi ilk kitoblar bundan 2000 yil oldin paydo bo'lgan hamda ular daraxt va sham eritmasidan tayyorlangan. Ammo Pris qo'lyozmasi deb nomlangan qadimiy kitob 5,5 ming yil oldin papirus yordamida yozilgan ekan. Bugungi kunga kelib esa kitoblarni turli ko'rinishda, shu bilan birga elektron shaklda ham mutolaa qilsak bo'ladi. Kitob yaratish, asar yozish shunchaki ish emas. Bekorga olimlik maqomi, adiblikdek ulug' nomga hamma ham erishavermaydi. O'z hayotini ilmu ma'rifatga baxshida etgan, kunlarni tunga, tunlarni tonglarga ulab kitob varaqlagan, ilmiy, tarixiy izlanishlar olib borgan olim ulamolarni hamisha dunyo olqishlaydi. 29 iyun kuni Islom Karimov nomidagi Toshkent Davlat texnika universiteti Olmaliq filialida ushbu oliy ta'lim dargohi professor o'qituvchilari tomonidan nashr etilgan yangi adabiyotlar, monografiya, o'quv qo'llanmalari, qayta nashr etilgan yangi kitoblar taqdimoti bo'lib o'tdi. Toshkent Davlat texnika universiteti Olmaliq filialida hozirgi kunda 33 fan nomzodi, falsafa fanlari doktori faoliyat yuritayapti. Bundan tashqari 8 fan doktori faoliyat yurgizyapti, professorlar. Mana bugungi kundagi talabdan kelib chiqib, bugungi kunda qo'yilgan bizning oldimizga qo'yilgan maqsadlardan kelib chiqqan holda bugun bir tadbir o'tkazdik. Bu tadbirimizda biz asosan filialimiz professor o'qituvchilari tomonidan chop etilgan kitoblarni, bu o'quv qo'llanmalar, darsliklar, monografiyalar, uslubiy qo'llanmalar, bularni taqdimot marosimini o'tkazdik. Taqdimot marosimini o'tkazishdan maqsadimiz nima? Maqsadimiz mana shu kitoblar haqida filialimizni professor o'qituvchilarini hamda talabalarini ko'proq tanishtirish, kengroq tanishtirish maqsadida. Bundan tashqari bu kitoblar to'g'risida Olmaliq shahrida yashovchi, istiqomat qiluvchi, mana shu sanoatga taalluqli bo'lgan umuman qiziquvchilarni mana shu kitoblar bilan tanishtirish maqsadida hamda mana shu kitoblarimizni keng ommaga yetkazish maqsadida qilindi. Bu yaratilgan kitoblar, chop etilgan kitoblarni elektron variantlarini biz to'g'ridan to'g'ri axborot resurs markaziga joylashtiramiz. Chunki bizni axborot resurs markazimizda elektron bazamiz bor. Mana shu bazaga joylashtiriladi va baza orqali xohlagan qiziquvchi kirib foydalanishi mumkin. Bundan tashqari axborot resurs markazimiz Toshkent Davlat texnika universiteti bilan bog'langan, elektron bog'langan, Navoiy Davlat konchilik instituti bilan elektron bog'langan va biz bu orqali ularga ham mana shu kitoblardan foydalanish imkoniyatini beramiz. 17 yaqin kitob taqdimotida foydali qazilmalar, metallurgiya, konchilik, texnika, shu bilan birga biznes va adabiyotga doir bir nechta yangi nodir asarlar, qo'llanmalar namoyish etildi. Tadbirda kitoblarni taqdim etgan professor o'qituvchilarning aytishlariga qaraganda, bunday tadbirlar universitetda har yili an'anaviy tarzda o'tkazib kelinadi. Hamda talabalar va ushbu soha mutaxassislari uchun yaratilayotgan bunday o'quv qo'llanmalari soni ortib bormoqda. Foydali qazilmalarni boyitish fanidan o'quv qo'llanmamni olib keldim hamda rus tilida texnologiya obogashenia nerudnih polezных ископаемых degan ikkinchi o'quv qo'llanmam chiqdi. Shularni taqdimotga olib keldim. O'tkazilayotgan bu kabi yangi kitob taqdimotlari yoshlarning o'quv qo'llanmalari bilan bog'liq muammolarga yechim bo'ladi hamda bilim va tajribalarining oshishiga, bu sohalarda faoliyat olib borayotgan xodimlarning yangi ko'nikmalarga ega bo'lishlariga sababchi bo'ladi desak adashmaymiz.